Ko'pincha shunaqa savol keladi. Bu yil qanday ranglar modada? Urfda yoki qaysi rang garderobda ko'proq bo'lish kerak yoki qaysi ranglar menga yarashadi? Ya'ni har bir ayol o'ziga mos keluvchi ranglarni bilish bilan birgalikda qanday ranglar urf bo'lishi haqida qiziqadi. Urf bo'lishiga ham endi baribir biz moda bilan ham nafasmiz. Shu sababli baribir ayollarimiz bunga qiziqishadi. Mana shunday savollar ko'p kelganligi uchun shu savollarga umumiy qilib javob beraman. Umuman olganda bizi garderobimizda bazasida neutral ranglar mavjud. Bu oq, qora va kul ranglar edi. Hozirgi kunga kelib, bu ranglarni qatoriga 5 rang qo'shildi. Ya'ni camel rang deymiz. Bilmayman, o'zbekchada buni qaymoq rang deymizmi? Qaymoq rangdan to'qroq rang bo'ladi, bej rang. Va bej rangi bugungi kunda bazaga kirib kelishni boshladi. Baza rangga aylanishni boshladi. Umuman olganda Pantone instituti har yili yilni boshida o'sha yilda qanday rang urf bo'lishi haqida belgilab beradi. Va har bir mavsumda qanday ranglar urf bo'lishini belgilab beradi. Bitta rang emas, 10 talar ranglarni belgilab beradi. 1-o'rin, 2-o'rin, 3-o'rin qilib. Lekin shunga qaramasdan bej rangi Pantone instituti qanday rangni belgilashidan qat'iy nazar, bej rang yildan yilga ayollar garderobiga kirib kelishni boshladi. Va bu bizni dunyoda hayotda bo'layotgan ishlarimiz bilan uzviy bog'liq. Ya'ni hozir hayot tezlashib ketgan. Yoshlarimiz internet tarmoqlardan, umuman nafaqat yoshlarimiz, hamma insonlar internet tarmoqlardan juda ham ko'p ma'lumotlar olishga qiziqadi. Vaqt tez o'tayotganda hamma insonlar band. Umuman insonning energichnosti kuchayib ketgan. Ya'ni juda ham tez harakat qilamiz, vaqtimizni har doim tejaymiz va mana shunday holatlarni juda ham ko'p kuzatamiz. Bej rangi esa bu holatlarni bir muncha tinchlantirish xususiyatiga ega. Bej rang bu yer ranglari bilan assotsiatsiya qilinadi, ya'ni o'xshatish qilinadi. Umuman olganda hozirgi trend bu tabiiylik, ya'ni naturalni stil, naturalnost urfda. Tabiiylik urfda bo'lgandan keyin biz hamma narsada tabiiylikka urg'u berishni boshlaymiz. Juda ham ko'p intervyularimda, juda ham ko'p mana shunday murojaatlarimda, kurslarimda qizlarga aytaman, hozir kipriklarni ortiqcha qilib qo'yish, qoshlarni rastoshovka qilish, lablarga ortiqcha hajmlar berish bular antitrendlar ro'yxatiga tushib bo'ldi. 2019-yilda bularni hammasiga chek qo'yilgan butun dunyo bo'yicha, lekin bizda haligacha davom etyapti. Nima demoqchiman? Bizni tashqi ko'rinishimizda notabiiy ko'rinish kerak emas hech narsa. Hozir hattoki sochlarimizda ham rang tanlayotganda tabiiy o'zimizni sochimizga yaqinroq ranglarni tanlash urfda. Hozir har qanaqa pardoz, har qanaqa ortiqcha bo'yoqlar yoki balayajlar sochni boshqacha bir ranglarga, qizil, baqlajon ranglarga bo'yashni o'rniga tabiiy, bej, jigar rang ranglardan foydalanish bu urfga kirib keldi va bu bir necha yillardan beri urfda turibdi. Shuni inobatga olgan holda bej va rang ham bizning hayotimizga uzviy ravishda bog'liq bo'lib, juda tez vaqt ichida kirib keldi va haligacha biz uchun juda ham aktual bo'lib kelmoqda. Umuman bej ranglarda hozir nafaqat kiyimlarda, interyer dizaynda ko'p foydalanishyapti. Endi uyga kirganingizda uydagi bej ranglarda bo'lsa, oshxonangiz bej ranglarda, tinch ranglarda bo'lsa yoki bo'lmasa umuman olganda har bir detalingiz uyda, hattoki uy kiyimlaringiz ham bej ranglarda, qaymoq ranglarda, ya'ni tinch ranglarda, yer ranglarda bo'lsa, bu insonni juda ham tinchlantiradi. O'sha bej ranglar haqida gapirganingizda ham ko'z oldingizga bej rangi kelib, ko'zimiz his qilishga harakat qiladi, his qiladi baribir. O'sha tinchlanish, xotirjam bo'lish, ancha sokinlashish degan hissiyotlarni inson his qiladi. Shu sababli agar siz interyerda uyingizda qanday ranglar tanlashni bilmayotgan bo'lsangiz, sizga interyerda ham bitta lifehack yoki tavsiya bej ranglarga ko'proq murojaat qilganingiz yaxshiroq. Endi ustki kiyimlarda bej ranglardan foydalanish bu juda ham yaxshi. Ayniqsa qishki mavsumda camel rangli paltolar, camel rangli kurtkalar, trenchlar, poyabzallar, sumkalardan foydalanish juda ham yaxshi. Lekin bizni O'zbekiston hududimizda iqlimni inobatga oladigan bo'lsak, iqlim jihatidan bizni issiq bo'lganligi uchun bej rang birmuncha iliq hisoblanadi.
Şu sebeple ham biz bejevi ranglarni salqin kunlarda, qishni kunlarida foydalanganimiz yaxshiroq. Ya'ni yozgi kunlarda tasavvur qiling, butun bosh oyoq monoxromda yoki total lookda bejevi kiyingan insonni ko'rsangiz, o'zi kun issiq, o'zi quyosh, yana biz bejevi rangni kiyadigan bo'lsak, bu insonni baribir energetikasiga ta'sir qiladi va o'sha energetika iliqlik hissiyotini beradi. Va tashqi ko'rinishimizda ham ozgina charchoqli holat yoki bir xorg'in yoki kasalmand bir holatni ko'rsatib qo'yishi mumkin. Shu sababli bejevi ranglardan kam holatda yozgi mavsumda foydalanamiz, qishki mavsumda ozgina bir muncha ko'proq foydalanamiz. Yoki bo'lmasam, bejevi rangdan beldan pastki qismda, yubkalarda, shimlarda foydalansak, tepa qismga oq ranglardan foydalanishimiz mumkin. Oq, qaymoq rang, ivory ranglari bo'lishi mumkin yoki och oqqa yaqinroq bo'lgan ranglardan foydalanishimiz mumkin. Bu bo'lishi mumkin. Ro'mollarimizda ham o'ta iliq rangli ro'mollardan foydalanish ham birmuncha yuzlarimizga charchoqli holatni ko'rsatib qo'yishi mumkin. Butun dunyo bo'yicha hozir kimlardir mana chet el safarlariga boradi. Mana shunday holatda butun Yevropa bo'yicha kuzatadigan bo'lsangiz, Yevropada ham ayollarimizda juda ham ko'p holatda bejevi ranglarni kuzatishimiz mumkin. Moskvada umuman O'zbekistondan tashqari rivojlangan davlatlarning barchasiga e'tibor berib, ahamiyat berib qaraydigan bo'lsak, bejevi rangdan juda ham ko'p foydalanishyapti va bu o'z aktualligini bir maromda ushlab kelmoqda. Shu bejevi rang bizni hayot tarzimizga bejevi rangi juda ham yaxshi sokinlikni olib kira oldi. Hattoki Yevropada ikkinchi qora rang deb ham ataladi, второй чёрный deb ham ataladi. Nimagaki qora rang bu garderobni asosiga, bazasiga kirgan bo'lsa, bejevi rang ham hozirgi kunda kirib kelyapti. Qorani o'rniga bejevi ranglardan foydalanish bu ayollarimiz uchun yana ham qulaylikni ko'proq yaratyapti. Deb qo'rqmasdan aytishimiz mumkin. Yana bitta tavsiya, chet el safarlariga chiqayotgan ayollarimiz uchun o'sha kapsula qilish jarayonida bazalarni o'rniga yozgi mavsumda bejevi ranglarni ko'proq olib ketishlarini, o'sha chemodanlariga bejevi ranglarga alohida joy ajratishlarini tavsiya qilgan bo'lardim, chunki chet el safarlariga borganda ularda juda ham ko'p holatda oq, bejevi, pastel ranglari, ya'ni nafis ranglardan foydalanishsa, biz u yerga qizil ranglarni, gulli kiyimlarni yoki bo'lmasam yana bir qandaydir yorqin ranglarni kiyadigan bo'lsak, yoki qop-qora ranglarni kiyadigan bo'lsak, ularni ichida ajralib qolishimiz mumkin. Biz esa etiketga rioya qilgan holda borayotgan joyimizda o'sha davlatni etiketini hurmat qilgan holatda ranglarni tanlashimiz kerak bo'ladi. Umuman bejevi ranglar moda olamiga kirib kelishi ko'pchilik o'ylaydi, Max Mara brendi kirgizgan yoki Burberry brendi kirgizgan deb o'ylaydi, lekin aslida bejevi rangni birinchilardan bo'lib moda olamiga Ralph Lauren degan dizayner kirgizgan. Bu dizayner asosan erkaklar uchun liboslar tikadi va asosiy maqsadi erkaklar garderobidagi liboslarni yoki umuman erkaklar stilini elegant ko'rsatish bo'lgan. Mana shu sababli Ralph Lauren juda ham ko'p bejevi ranglarga murojaat qilgan o'z kolleksiyalarini yaratishdi va bu albatta o'z-o'zidan ma'lum erkaklarimizga juda ham ma'qul bo'lgan va bu haqiqatan ham erkaklarning ancha statusini balandroq, elegant, tinch, xotirjam ko'rsata olgan. Mana shundan keyin Max Mara brendi o'z paltolarida, trenchlarida bu ranglarni qo'llashni boshladi. Undan keyin Burberry brendi o'sha katakchali printi bilan birgalikda o'z trenchlari bilan dunyoga mashhur bo'lishni boshladi va mashhur bo'la oldi va bugungi kunda Burberry brendini o'sha bejevi ranglarsiz umuman tasavvur qilib bo'lmaydi. Qayerda biz o'sha katakchali printni yoki bej rangdagi trenchlarni ko'rsak, bizni birdaniga ko'z oldimizga o'sha Burberry stili keladi. Hattoki juda ham ko'p aksessuarlarda ularni nomlari o'sha katakcha printlarda yozilgan, masalan, sharflarda, sumkalarda qo'llanilganini ko'rishimiz mumkin. Mana shunday qilib bejevi ranglar bizni hayotimizga juda ham tez kirib keldi va bu o'z aktualligini haligacha ushlab turibdi. Bundan keyin ham o'ylaymanki, hali ancha payt bejevi ranglar urfda bo'ladi. Shu sababli bej ranglaridan ko'proq foydalaning. Bej ranglari ancha ayollarni ham elegant, statusli va viqorli,
ancha o'ziga ishongan, xotirjam qilib ko'rsatadi va qimmatbaho ko'rsatadi. Mana shuni ham inobatga olish kerak, chunki bugungi kunning trendi elegant va qimmatbaho ko'rinish. Qimmatbaho ko'rinish deganda bu bilmayman bir 1000 dollarlik paltolar emas, yo bir qimmat deganda moddiy qimmatlikni nazarda tutmayapman. Aynan klassik uslub yoki bo'lmasam aynan klassik uslubda, klassik bichimda tikilgan kiyimlar 5 ranglarda bo'lsa ular yana ham elegant ko'rinadi. Endi shunaqa joyi borki, bej va rangdan foydalanayotganda ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'lgan liboslarimiz bor. Ya'ni ayrim liboslar fakturalarida bej va ranglar juda ham oddiy va arzon ko'rinib qoladi. Ming u narsani qimmatga oling, ming u narsa siz uchun juda ham bir komfort bo'lsin, lekin arzon ko'rsatib qo'yishi mumkin. Bular yumshoq fakturada to'qilgan kardiganlar bo'lishi mumkin. Bular yumshoq fakturada to'qilgan jiletkalar bo'lishi mumkin, koftalar bo'lishi mumkin, sviterlar bo'lishi mumkin. Mana shunday narsalar o'zini formasini ushlamasdan tashlab osilib turadigan kiyimlar juda ham bej va rangda oddiy va arzon ko'rinadi. Trikotaj matosidan tikilgan ko'ylaklar bo'lishi mumkin. Yumshoq matolardan tikilgan, formasini ushlamaydigan matolardan tikilgan yoki lon, jati matolardan tikilgan liboslar bo'lishi mumkin yozgi mavsumda. Mana bular juda ham arzon ko'rinish berib qo'yishi mumkin. Qora, kulrang va oq ranglar neutral ranglarga kirgani kabi bej rangi ham ba'zi ranglarga kirishni boshlagan. Qora, oq, kulrang matoda qimmatbaho ko'rinishga ega bo'lsa, ya'ni ba'zi kiyimlarni biz qimmatroq ozgina bo'lsa ham shu sifatda yaxshirog'ini xarid qilishimiz kerak bo'lsa, bej rangi ham xuddi shunaqa. Bej rangi ham o'sha mato fakturasida, matoda qimmatbaho ko'rinadi va uni ozgina bo'lsa ham sifatini imkon qadar yaxshiroq olishga harakat qilishimiz kerak. Va bunday rangni imkon qadar ustki kiyimlarda xarid qilganimiz yaxshiroq. Masalan, pidjaklar, jaketlar, jiletkalar, kurtkalar, paltolar, trenchlar, kasuxalar, kardiganlar qattiq to'qilgan va hokazo. Mana shunday ranglardan foydalanadigan bo'lsak, biz har doim trendda bo'la olamiz. Umuman olganda, bej ranglari bugungi kunda eng aktual, eng tinch va trenddagi ranglardan hisoblanadi. Shuning uchun bej ranglardan ko'proq foydalanishga harakat qilinglar.